Peygamber aleyhissalatu vesselam Madinaga borganlarida Madinada turib qoldilar. Ya'ni yangi kirib borayotgan paytlari to'xtab qoldilar. Juda katta Madinadan keldinglar, hozir menimcha 3dan 1 qismi qolib qolmagan. O'sha davrlarda shunaqa xurmozor bor edi. Tepalikka mundoq chiqasiz, bu yog'i keyin pastlik, katta sayhonlik. Qarasangiz ko'zingizni nuqtasi yetmaydigan darajada bog' bo'lgan. Xurmozorlar. Tarif bir kuş uçsa dam olmasdan o'sha bog'dan uçup chiqib keta olmagan. Shunga katta xurmozorlar. O'shani qarab payg'ambar alayhissalom menga tushimda ko'rsatilgan edi hijrat qiladigan joyim, xuddi shu joy deganlar. Kirib olyaptilar Madina Munavvaraga va o'sha joyda shu hodisani aytyaptilar. Avvalo aytdik, Madinada 3ta qabila bor edi, ya'ni yahudiylarning qabilasi. Boshqa qabilalar ham bor, Avs bor, Hazraj bor, boshqa qabilalar ham bor. Lekin yahudiylardan 3ta qabila bor edi. Bani Qurayza bor edi, Bani Nadir bor edi, Bani Qaynuqo degan qabilalar bor edi. Bu Bani Nazir, Bani Qaynuqo, Bani Qurayzalar Harun alayhissalomning avlodlari. Musa alayhissalomning yonlarida payg'ambarlik vazifasida bo'lgan Harunning avlodlari bo'lgan. Bular Kanondan quvilgan, Misrdan quvilgan, u yoqqa borgan, bu yoqqa borgan, Rim, Vizantiyaga borgan, Vizantiyadan quvilgan va ulamolari hozirgi zamon payg'ambarlari. Biz bunaqangi xor, zalil bo'lib yashashlikka mahkum emasmiz. Oxirgi zamon payg'ambari kelsa, o'shani degan joyini Tavrotdan topishimiz kerak. Tavrotdan. Boshqa joy qolmadi bizga. Kerak, o'tirishimiz kerak, o'sha joyda kutishimiz kerak. Kutamiz, kelsa, unga yordam beramiz va u bilan birgalikda dushmanlarimizga qarshi jang qilamiz. Keyin azizlikda yashaymiz. Hodisani qiziq qarang. Hozir ba'zilar aytadi, masalan, biz bilgan tarix, yoshi ulug'larimiz biladi, o'tgan asrning tarixi. Gitler yer yuzida 2ta millatni qirgan. Bittasi siyosiy, ikkinchisi milliy. Fashizm g'oyasini oldinga surgan. Gitler fashist bo'lgan. Nima degani fashist? Millatchi degani. Hozirgi kun bilan aytganda skinhead. Millatchi bo'lgan. Alman xalqini oriylar degan. Oliy irqimiz degan. Biz oliy irq o'laroq bizga qolganlar xizmat qilish kerak, xizmat qilmaydiganlarni qirishimiz kerak. Bittasi yahudiylarni qirgan. Asr tushganlar savol so'ragan. Yahudiymi? Ha desa bo'ldi, ajratgan. Savol so'roq bo'lmagan. To'g'ri borib turib, gaz kamplari deydi, o'sha joyga qamab turib, gaz bilan o'lgan yoki laboratoriyaga olib borgan. Laboratoriya. U bola bo'ladimi, xotin bo'ladimi farqi yo'q. Odam ustida laboratoriyalik ishlar olib borgan. Gitler yangi jonzot shakllantirish uchun doktorlarni alohida sharoit qilib berib, odamlarni ustida ishlattirgan. Sovuq suvga solib qo'yib, necha minutda o'lar kim? Tutanaqlar bor yozishgan dinamiklarga. Ukol qilishib, shu ukol bilan qay darajada ko'tarar kim odam? Fashizm g'oyalari. Ikkinchisi kommunist. Kommunistman desa uni ham qirgan. Musulmonlar bilan yaxshi bo'lgan Gitler. Bizdan ketgan o'sha Turkiston legioni bor. Ularga joy bergan, imkon bergan, sharoit qilib bergan, Boy Mirza Hayit degan odam bor edi, tarixini bilganlar biladi. Suriyalik ulamolar Gitlerga yordam bergan. Nimaga? Kommunizmga qarshi. Kommunizm bo'lgan. Odamlar aytadi, yahudiylarni qirgan deb. Tarixni ko'rsangiz, har 100 yilda yahudiyatiga qirg'in keladi. Har 100 yilda. Mana aytayotgan tarix ham shu.
Firavun ham shularni qirgan. Firavunning g'oyasi shularga nisbatan. Kanondan quvilishgan, Vizantiyadan quvilishgan, Italiyadan quvilishgan. Doim shunaqa bo'lgan. Nimaga desa, yuqoridagi tarixni o'qisang shu. Shundan charchab ketib, Bani Qurayza, Bani Qaynuqo, Bani Nadir kitoblarini o'rganib, Madinaga hijrat qilishligini bilib, shu joyga kelib o'rnashib turishgan. Butun boshli hayotlari, missiyalari payg'ambar kutish bo'lgan. O'ylang. Butun boshli hayotlari ajdodlaridan, ota-bobolaridan kelayotgan missiya Madinai Munawvaraga. U paytdagi nomi nima? Yasrib. Yasribga kelib kutib o'tirishgan. Aniq bilishgan, mana shu yerga keladi. Keladi. Kun o'tdi, tun botdi, hayot aylandi, ketdi, keldi, payg'ambar alayhissalotu vasallam Madinaga keldilar. Kelganlarida yahudiylarning ichida zotan, tasavvur qiling, zotan payg'ambar kelishi kerak degan g'oya bor. Hamma biladi, tug'ilgan bolasiga o'rgatishadi. Biz o'tib ketsak, shu yerga bitta payg'ambar keladi, unga ergashlaring degan vasiyat bor ularning ichida. Butun boshli Vizantiyadan ko'chib kelib Madinaga joylashishlarining sababi ham shu. Missiya shu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam keldilar. Kelganlarida birinchi qatga tushganlar Qubo masjidiga tushganlar. Masjid yo'q edi u. Quboni o'rnida o'sha hozir Madinaga borganlar ko'rgan. Ikkita minorani o'rnida ikkita odamning uyi bo'lgan. Bittasi bo'ydoq, bittasi oilasi bor xonadon. Payg'ambar alayhissalom shu yerga turib birinchi bo'lib o'sha joyda masjidni qurdirganlar. Yer birinchi qurilgan masjid Ka'bay muazzama. Ha? Avval baytin wudi'a lin-nasi lalladi bi Bakkata. Bakkaning asli nomi Makkaning asli Bakka. Bu bir. Musulmonchilik boshlanganda birinchi qurilgan masjid Qubo masjidi. Qubo haqida Qur'oni Karimda Tavba surasida alohida oyat bor. Qubo masjidi ikkita qabila bir-biriga amr bilan g'onam degan ikkita aka-uka larni avlodlari. Shu aka-ukalarning avlodlaridan amrning yeriga Qubo masjidi qurilgan. Payg'ambar alayhissalom Qubo masjidini qurdirdilar. O'sha joyda namoz o'qib, birinchi namoz o'sha yerda boshlandi. Keyin o'sha g'onam degan narigi amrning ukasini qabilasi nimaga bularga masjid quriladi, bizga qurilmaydi. Alohida masjid quramiz deb alohida masjid qurishgan. Qarang, har doim masjid quraverish ham savob bo'lmas ekan. Men o'zim o'sha rasmiy diniy idorada shunaqa masalalar bilan yurganimizda ko'rdik O'zbekistonda ham. Bir mahallada bitta masjid bor, hammaga yetadi, yaxshi. Faqat uncha ko'rkam emas. 200 metr nariyoqqa katta masjidni qurib qo'yishgan. O'shani ruxsatini so'rashadi. Mana shunga ruxsat olaylik, masjidga ruxsat so'raymiz biz. Masjidku deyiladi. Ha, bo'pti. O'rgansangiz, mana masjidga protokol qurilgan bo'ladi. Sen masjid qurasanmi? Men ham senga ko'rsatib qo'yaman deb yopib qurilgan bo'ladi. Hammasi emas, bor shunaqa demoqchiman. Agar unga ruxsat olsangiz, jamoat ikkiga bo'linib bir-biri bilan qirpichoq bo'ladi. Tagida shunaqa narsa bor. U bo'lgan ekanda qarang, payg'ambar alayhissalotu vasallamga shu masjidga keling. Bir bizni masjidda ham namoz o'qib bering deb kelib Rasulullohni olib borishadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda la taqum fihi abadan deydi. Bu masjidda hech qachon o'qimang namoz deydi. Namoz o'qishlikka haqli bo'lgan masjid, ya'ni Qubo masjidi ekanligini aytadi. Fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu wallohu yuhibbul mutahhirin. O'sha qubolik tahoratga, pokizalikka e'tibor bergan odamlarni maqtaydi. Payg'ambar alayhissalom narigi masjidni nima qiladilar? Buzdirib oladilar. Yer yuzida birinchi bo'lib qurilgan masjidga protiv masjid qurilgan. Do'stim, birodarim, esdan chiqarmang. Haq yo'lda yurarkansiz, sizga qarshi muxolif bo'lishi shart. Muxolif bo'lishi shart. Safingizni belgilashingizni shuning uchun islom talab qiladi. Kimligingizni doim ko'rsatib yuring. Neytral zona yo'q ko'p o'rinlarda.
Bir odam to'xtamay tuhmat uyushtirsa, unga moyil bo'lib qoladiganlar bor. Siz iymoningizni biroz taftish qilib qo'ying. Payg'ambar alayhissalotu vasallam keyingi qurilgan masjidni buzdilar. Qur'oni Karimda u masjidni masjudi dirar deyiladi. Zararli masjid. Munofiqlar qurgan edi, taktika qilish uchun alohida yig'ilib olishib o'sha yerda montaj shantajlarni o'sha yerda qilishmoqchi edi. Alloh taolo ularni tashladi. Xotirjam bo'ling, ularni qiyomatga qadar buzadi Alloh taolo. Ozgina imkon beradi, imtihon bo'ladi. Bizning ichimizda kim sodiq, kim kozib imtihon bo'ladi o'zimiz uchun va ularni albatta buzadi. Islom mag'lub bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam kelganlarida Madinaga. Ajoyib hodisa Salmon Forsiy radhiyallohu anhuning hodisalari. Salmon radhiyallohu anhuni ba'zi manbalarda 250 kirgan deydi ulamolar. Lekin ishonchli manbalar 120 atrofida yashagan degan bor. Salmon Forsiy shu Erondan chiqqanlar katta saroyning rohibini o'g'li bo'lgan. Saroyda otashparastlik alohida bitta o'shunaqangi butxonasi bor, o't yoqib turiladigan, shu o't o'chib qolmasligiga mas'ul odam. Shu kishi o'zlarini ibodatlardan qoniqmasdan bir kuni bir karvonda nasroniy odamlar ko'rib qolib, ular bilan gaplashib, fikr almashib, to'xta bu olovga sig'inish noto'g'ri deb ketib qoladilar. Ko'p hodisasi bor. Otalari urib bog'lab qo'yadi, qochib chiqib ketadilar, baribir nasroniylik dinini qabul qilib, payg'ambar alayhisalom kelmagan. Eng to'g'ri din nasroniylik dini bo'lib turibdi o'sha paytda. Unga o'tganlar, undan dinni o'rganganlar, keyingisiga o'tganlar, keyingisi o'rtacharoq odam bo'lgan, undan keyin yana bittasi o'tganlar. U o'layotgan paytida endi kimga borayman deganda biz o'zi 3 ta edik. Ikkitasi o'lib ketdi, oxirgisi men. Men o'lgandan keyin bu yo'lning haqiqatini davom ettiradigan odam qolgani yo'q. Men nima qilay deganda sen o'sha arab o'lkalari, Yasrib tomonga bor. Payg'ambar chiqadi oxirgi payg'ambar. Yaqin qoldi. Chunki men o'lgandan keyin bu dinni Alloh taolo yana davom ettiradi. Payg'ambarning chiqishiga oz qoldi. Sen bor, o'sha odamni top degan. Yasrib tomonlarining o'sha u ham kitoblarida bordi. Salmon radhiyallohu anhu yo'l yurib, yo'lda karvonga qo'shilib, karvon egalari u kishini qul qilib sotib, ozod odamni ushlab olib bozorga olib chiqib qul qilib sotib olishadi. Borib Madinada Yahudiyni qo'lida qul bo'lib yashaydilar. Kutyaptilar lekin, u kishining ham missiyasi bor, Yahudiylarning ham missiyasi bor. Payg'ambar keladi, shunga ergashamiz. Sifatlarini biladilar, 3-4 ta sifatlari bor, shu sifatlaridan biladilar. Bir kuni xurmoni tepasiga chiqib olib ishlayaptilar. Ishlab tursalar, uzoqdan payg'ambar alayhissalomni kelganligi to'g'risida xabar kelib qoldi. Kelganda o'sha turgan joylardan yiqilib tushganlar. Chunki kutib turibdilar. Umrlarini hayotga bag'ishlagan odam. Haqni izlashlik timsoli u kishi. Haqni izlashlik timsoli. Yahudiylar bir-biridan gaplashyapti. Yangi kelgan odam payg'ambarman deyapti. Ha, payg'ambarman deydi. Ikkalasining gapini eshitib yiqilib tushdilar. Keyin bir fursat topdilarda xurmoqdangina olib to'g'ri Rasulullohning oldilariga bordilar. Kelib xurmoqni bu sizga taqadi berdilar. Payg'ambar alayhisalom oldilar, boshqalarga yedirdilar, o'zlari yemadilar. Men dedilar, yemayman dedilar. Bu birinchi sifatlar edi. Ertasi kuni yana xurmoqni olib keldida, bu sizga dedi, ihson dedi. Payg'ambar alayhissalom ihsonni ham o'zlari ham yedilar, qolganlarga ham berdilar. Ikkinchi sifat topildi dedi. Keyin o'tirganlarida payg'ambar alayhissalomni orqa tomonlari, ikkita yelkalarining orqalariga mana qilib o'tib qarayaptilar. Chunki muhri nubuvat bo'lish kerak. Uchinchi sifat. Payg'ambar alayhissalotu vasallam sezyaptilar, farosatlari joyida. Salmon Forsiyga orqalarini o'girib sekin kiyimlarini tushirganlar. Muhri va iymonlar. Birinchi iymon keltirgan ajamlardan, bizning diyorlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning gaplari, hodisalari Madinani qamrab olgan.
birorta xonadon yo'qki Rasululloh haqida gaplashmasa. Birorta xonadon yo'q, hamma joyda gaplashilyapti. Munofiqlar uylarida g'ibat, bo'xton, tuhmat. Mu'minlar uylarida baxt, saodat, hikmat. Yahudiylar uylarida hasad, adovat. Shu gap bo'lyapti. Huyay ibn Ahtob degan yahudiylarni kattasi bor edi, Bani Qurayzani rahbari. Shu 3-4 ta odam bilan kelib payg'ambar alayhisolatu vasallamga payg'ambar bo'lsa ergashamiz deb savol so'ragan kelishgan. O'zlarining kitoblarida bor xolos bu, boshqa hech joyda yo'q. 4-5 ta savol bo'lgan, savollarni berishgan, savollarning hammasiga payg'ambar alayhisolatu vasallam javob berganlar. Rivoyatlarda bor, Jabrol kelib turdi. Ular so'radi, Jabrol aytdi, Rasululloh aytib berdilar. Hammasi to'g'ri chiqdi. Shulardan bittasi nima edi? Jannatga kirganda birinchi yeydigan ovqatimiz nima? Kim biladi? Kik. Kit. Kitni jigarni yeymiz inshaalloh. Xohlasak qovurib yeymiz, xohlasak shashirib yeymiz inshaalloh. Alloh nasib qilsin hammamizga. Bu faqat ahli kitoblar biladigan narsa ekanda. Majusiylar jannat haqida tasavvuri yo'q. Ular o'sha kitobdan bilgan uchun so'ragan. So'rab-so'rab qanoat hosil qilishgandan keyin uyga qaytishadi. Bu rivoyatni kim qilyapti? Bu rivoyatni Sofiya binti Huyay ibn Ahtob. O'sha Huyay ibn Ahtobning qizi bor, Sofiya. Bu Sofiya payg'ambar alayhisolatu vasallamga turmushga chiqqan keyin dadasi o'lib ketgan, Rasulullohga turmushga chiqqan va o'zi rivoyat qiladi. Dadam deydi. Doim ko'chadan kelsa, birinchi meni quchoqlab ko'tarardi deydi. Qiz shirin bo'ladi-yu, hamma qizi borlar muborak bo'lsin-da, qiz ham jannatga olib kiradiganda. Qiz haqida bashorat bor. Ikkita qizi bo'lsa, uchta qizi bo'lsa, bitta qizi bo'lsa jannatga kiradi. Shuning uchun ko'chadan kelgan paytingizda qizlarni ko'nglini olish kerak. Sovg'a bersangiz, birinchi qizdan boshlash kerak. Sofiya aytadiki, dadam deydi, ko'chadan kelsa birinchi yugurib kelib meni quchoqlardi, erkalardi, osmonlarga otardi. O'sha kuni Rasulullohning oldilariga kelib kelgan kuni meni qo'liga olmadi deydi. Yugurib borsam qo'li bilan surib kirib ketdi deydi. Orqasidan kirib, ostonada kuzatib o'tiribman deydi. Ichkaridagi yahudiy sherigi bor. U ham yahudiylardan, kattalaridan. Bu tekshirgani borgani bu. Qaytib kelgandan keyin ahu va hu dedi ichkaridagi. Bu o'shami dedi. Abdulla Qodir ham shu tong'an ekan-a? Siz o'shamani. Ahu va hu dedi deganda na'm dedi. Bu o'sha dedi. Biz kutayotgan dedi. Nima qilamiz dedi. Yordam beramizmi endi dedi? Yonda turamizmi dedi? Deganda Huyay ibn Ahtob aytdiki, "Yo'q" dedi. Bor kuchimiz bilan, bor tadbirimiz bilan, bor makrimiz bilan bunga qarshi turamiz dedi. Inson hayotida do'stim, birodarim, tanlov kuni bo'ladi. Hammamizda bo'ladi. Bu rivoyatlarda Rasululloh o'zlarini ham aytganlar, tanlov kuni bo'ladi. O'sha tanlov kunida ehtiyot bo'ling. Siz haqni tanlab ketishingiz uchun unga tayyorgarlikda borishingiz kerak. Ibodat kerak bizga. Ha, sahar turib namoz o'qiysiz, issiq kunda roza tutasiz, ha, zakot berasiz, sadaqotlar qilasiz, yaxshiliklar nima uchun kerak? Tanlov kunida haqni tanlashingiz uchun kerak. Bu tayyorgarlik bu. Oddiy bitta boksyor 6 oy 1 yil shug'ullanadi. 12 raundlik bahsga. 12 raund bo'ladi. Uni ham oxirgi minutiga kerak bo'ladi kuch. Bizi bu ibodatlarimizni hammasi o'sha tanlov kunimizga. Agar dunyoda tanlov sizga ro'baro kelmasa, o'lim paytida keladi tanlov. O'shanda iymonli odam oson qutuladi. Ibodatlik odam oson qutuladi. O'limni ta'riflaganda ulamolar aytadi, shayton o'lim tomoqqa xirxir bo'lib turgan paytida chanqaydi inson. Chanqaganda ham yer yuzidagi barcha suvlarni ichsam ham chanqog'im bosilmaydi degan darajaga boradi. Shunda shayton qo'lida billur qadaqda suv ko'tarib keladi. Mana suv beraman senga dedi. Meni Alloh degin deydi. Oxirat yo'q degin deydi. Menga sajda qilgin deydi. Tanlov.
Kim kutuladı? Çankagan paytida ham roza tutgan kutuladı. Sabır kıladı. İbadetler şunun için gerek. Huyay ibn Ahtab'ın beni bilişimce hayatıdaki en katta tanlav şuydu. En katta hatasıyam şu buldu. Dünyasıyam cüda rahatlı bugünü yok. Ondan keyin hasatını içi de, gıybetini içi de, hıyanatını içi de öttü. Ahire katıl kılındı. Şunda özü acele bilen, yani özünü adeti ölümü bilen ölmedi. Allah'ın kaderi katıl kılındı, hıyanat için. Kızı Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın tutuşa çıktı. Şimdi karayın, kızı gidiyorum. Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Yahudiler Muhammed aleyhisselam'ı tanır mıydı? Gepleşken de Resulullah bilen gepleşip borgendeyken tanırdı. Bu uşa mı dese uşa diyetti. Şimdi tıllı şuna kanka acayip hususiyet var. Bu uşa mı degen de olmaz gayip siğege işare kılıyordu. Gayip tarafke. Anıkmaz da palancı deme yaptı. Uşa mı diyetti? Dese ha diyetti. Demek ortalarda hadise var. İlk kerası cüde yakşı biledi. Uşan için uşa mı diyetti? Abdullah Kadri'yi bir kere geçilemedim. Abdullah Kadri kumuş bilen Atabek kuruşken peyti de siz uşa mı diyetti? Demek kayıstır işareti yaptı. Siz uşa mı ilk kerası düşünüyordu. Başka adam düşünmeydi. Kur'an'da ya'rifunahu kema ya'rifuna abna'ahum. Onu bolalardan bolalari kabi tanishardi. Xuddi bolalarini tanigandek tanishardi. Uni deyapti Alloh taolo. Demak, u kalimasini, ya'ni mavzusini bahs qilib yurgan odam ajratadi. Masalan, men siz bilan tanish bo'lsam, Toshkentda bir do'konda bir mavzuyimiz bo'lgan bo'lsa, do'konning egasi haqida ikkalamiz tanisak, sizga qarab u yuribdimi desam, ha deysiz. Ikkalamiz tushunamiz, qolgan hech kim tushunmaydi. Kur'an'ın fasahatını karayın. Ya'rifuna Muhammeden kema ya'rifuna abna'ahum deme yaptı. Ya'rifuna hu diye yaptı. Onu tanışardı. Bu ayetini Yahudiler cüde yakşı bile çağırdı. Çünkü hayatları, mamatları, maksadu, seyahatu, kilip urnaşken cayları Resulullah'ın kütüvarışıydı. Kigerleri de inkar kılıçtı. Yahudilerden Müslüman bugün Abdullah ibn Salam degen sahabi var. Yahudilerden 4-5 adam Müslüman bugün. Şulardan bittesi Abdullah ibn Salam. Şu kişi şu ayet nazır bugün de Hazreti Umar sonra geldiler. Ey Abdullah, sizler hakikatte Resulullah'ını farzlandlarından hem kure yakşanak tanır mı dinler degen de? Ha degen. Çünkü farzlandımız ne? Biz bilmeyimiz, ayağımız hıyanat degen bulsa bizge bildirmezden. Biz zibalemiz mi bilmek mi ki? Bilmeyimiz onu. Buna kadar güman var. Lekin Resulullah'ın Resul ikenliği de gümanımız yok degen. Bu hadiseden sizi bizlerge uluğ nimetinin hem kadri görünedi. Tallav itibarı, ihtimali kurup durup da kitapları da anık. Tanıgende hem gayip siğede gepleşedigen derecede malum. Ha falancı mı? Bu peygamber. Deydigen derecede. Malum. İman keltirişmedi. Bütün başlı hıyanetini, bütün başlı makarını şular amalga aşırıştı. Medine'de münafıklar cemaati vardı. Ular Yahudiler bilen birgeydi. Ular ham buna hangi kara propagandanı, Peygamber aleyhisselam hakları da nimeyi ki tuhmetini bulsa tarkatıştı. Kur'an-ı Kerim'ni ben şuna kadar tasavvur kılamam. Kur'an-ı Kerim'nin 10 kısmını bölseyiz tahminen 3 kısmı Resulullah'ın aklaşık etken. Ya siz buna kalmazsınız. Sabır kılın. Bunlar ayta uğradı. Doğru hapı buluyorsunuz. Lekin mahkem durun. Bunlar ayta uğradı. Sizde cinli de iş yaptı. Sizde yorgancı de iş yaptı. Sizden aldığınızı peygamberlerine hem maskara kılışken. Siz niye maskara kılış yaptı? Maşınakı yapılır fakat. Bunlarını kim takatken? Bana şunlar takatken. Şimdi hayati misal dostlar, braderler. Kim Resulullah'ın sünnetlerini, siretlerini devam ettirirse onge oşa sünnet devam etedi. Münafıklar, hasadgöyler, islamofoblar o Müslümanlarga ham tane kıladı. O toxtagani yok. Benimce toxtamasayam kerek. Bunu toxtatadigan bitti zat İsa aleyhisselam keseler toxtasalar kerek. Çünkü o kişi köp narsani toxtatadılar. Ya İslam ya kılıç deydi o kişi.
e'tibor ixtiyor bermaydilar. Chunki haqiqatda inson ko'rib turib, undan keyin hujjat kerak bo'lmaydi. Yo musulmon bo'ladi yoki qatl qilinadi. Hozir ixtiyori bor. İxtiyarı var mı? Kuldan üşlamayısız mı? Tuhmat kıladı. Kıla olsun. Biz tuhmat kıyan safta bu meydik. Odamların içinde şu ki gel bana gel. Tuhmat, bir cemaat çıkıp alıp bir kişinin tuhmat kıla olursa o adam şarmanda bulamış. Tuhmat ki koyan şarmanda buladı mı? Tuhmat kıyan şarmanda buladı. Mizallar özgürlük gitti. Tuhtan aslan tuhmat kıla olursa tuhmat ki koyan şarmanda bulamış. Nuh aleyhisselam aytgan. İn tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun. Sizlar bizni masxara qilyapsizlarmi? Biz ham bir kun masxara qilamiz. Xuddi bizni masxara qilganingizlardek deydi. Payg'ambarlarni hammasi masxara qilingan. Sizni ham qaysidir jamoa, qaysidir taraf namozxon ekaningizni masxara qilgan bo'lsa, do'ppingizni osmonga oting. Payg'ambarning sunnati muborak bo'lsin. Payg'ambar alayhissalomning sunnatlari bu. Tuhmatga qorish, haqorat eshitish, masxaraga qorish. Alhamdulillahi robbil alamin deb qo'ying. Sizda yo'qki zotan bu narsa. Biz jinni bular deydi, roza tutib yuradi deydi. Bular deydi zakot beradi deb qo'yadi. Bular deydi kuniga 5 vaqt namoz o'qiydi deydi. Masxara qiladi. Ya bitta bola chiqdi yaqinda. Men deydi mana mazaq qilib yashayapman. Musulmonlar sizlar mazaq qilib yashamayapsizlar. Men qaraylar men zo'r yashayapman deb bitta pitsani qo'yib qo'yibdi. Bitta stolda pitsani yeganini ko'rsatyapti. Shu maza ekan, bu hayot ekan shu. Mana ko'rdinglarmi zo'r yashayapman. Sizlar yaxshi yashamayapsizlar deydi. Odamlar mezonni shunaqa o'lchaydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga nisbatan shunaqangi tuhmatlar, bo'xtonlar tarqatildi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam sabr qildilar. O'zlariga kelgan haqni davom ettirdilar. Inshaalloh mavzu sirat mavzularida Madina Munawvarada juda katta siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, axloqiy, ruhiy hodisalar bo'lgan, bo'ldi. Chunki Rasululloh islom risolatini yetkazyaptilar. Islom risolati quruq yotib turishdan iborat emas. İslam risolati faqat masjiddangina iborat emas. İslam bütün boshli hayotni bizga o'rgatdi. Ayolingiz bilan muomala, farzand bilan muomala, ustoz shogird muomalasi, qo'shni bilan aloqa, tijoratdagi oldi-berdi, halol rizq, davlat siyosat masalalarini o'rgatdi. Payg'ambar alayhissalom uyda eng yaxshi turmush o'rtoq, kechqurun eng yaxshi banda oyoqlari ishib ketguncha namoz o'qirdilar. Kunduzi jihat maydonida eng yaxshi mujohid, siyosat maydonida eng yaxshi rahbar, axloq ma'nosida eng yaxshi o'rnak. Qaysi sohani ko'rsangiz Rasululloh o'rnak sallallohu alayhi va sallam. Qur'on buni xitob qildi. Ya'ni laqad kana lakum fi rasulillahi usvatun hasana. Sizlar uchun Rasulullohda o'ta go'zal namuna bor. Bu namuna butun boshli hayotni bizga ko'rsatdi. Butun boshli. O'sha hayotni jabhalarini to'ldirishimiz kerak. Tijoratchimisiz? Ya qoyil qilib qo'ying tijoratni. Sizdan tijorat so'raladi. Dehqonmisiz? Dehqonchilikni sayratvoring. Ya'ni zamondan orqada qolib ketmang. Men dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan odamlarni o'zini ishi yaxshi qilmayotganligini ko'p aytayapman. Yaxshi qilmayapsizlar dehqonlar. Avvalo dehqonni peshona teri bilan halol rizq bilan qilgan ishiga tabriklayman. Alloh muborak qilsin. Dehqon ba'zi rivoyatlarda birinchi jannatga dehqon kiradi. Lekin orqada qolib ketmaslik kerak. Nima bo'ldi urug'chilik? Nima bo'ldi? Dehqon bobolar, nima bo'ldi urug'chilik? Nima bo'ldi? Astraxan tarvuzlar qani? Bizi urug'larimiz qani? Nimaga faqat chetdan olib kelishlikka majburmiz? Bir yil ekamiz, ikkinchi yilga meva bermaydi u. Yana olib kelishimiz kerak. Donasi 1 dollar turadi bitta urug'ni. Dehqonmisiz? Qoyil qiling dehqonchilikni. O'zingiz urug' yetishtiring. Rizomat degan uzumimiz bor. Rizomat otaga rahmat. Bo'ldi shu odamga sadaqa joriya niyatiga yarasha. Yetishtiring narsalarni chiqaring. Novvoymisiz? Nonni sanoatini odamlarga ko'rsating. O'qituvchimisiz? Bolalarni o'qiting.
domlani siz domlaligingizni qiling. Imommi siz imomligingizni qiling. Hozir chalkashib ketdi. Imomlar tijorat qilib yuribdi, tijoratchi domlalik qiladi. Choyxonada. Fatvo beradi qozi. Bu harom, bu harom emas, unisi bundoq, bunisini bu yoqqa o'tkazib yuboradi, unisini bu yoqqa o'tkazib yuboradi. O'zini ishini qilmagan millat rivojlanmaydi. İza usnidal amru ila ghayri ahlihi fantazir sa'a. İşlər egasidan boshqaga topshirilsa, qiyomatni kutavur deganlar. İslam shuni o'rgatdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan odamlar kelib masala so'rasa, odam bir xil, javob 3 xil, 5 xil, 10 xil bo'lardi odamga qarab. Ba'zi odam kelsa roza tutdirdilar, ba'zi odam kelsa g'azab qilma, ba'zi odam kelsa ota-onangga yordam ber, ba'zi odamga jihod qil derdilar. Nimaga? Har kadrni o'rniga yetishtirish, joylashtirish davlatning kuchini bildiradi. Uning uchun kadr yetishtirishimiz kerak, uning uchun. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'rgatgan axloq mana shu axloq. Din mana shu din. Mana shu dinni biz ulamolardan o'rganib, avlod ajdodlarimiz ajdodlardan olib avlodlarga to'g'ri ma'noda yetkazishligimiz ham islomga bo'lgan xizmatlardan hisoblanadi. Sizlarni zeriktirib qo'ymadim degan umiddaman. Inshaalloh suhbatni yana davom ettiramiz shu joylardan. Alloh nasib qilsa, biz bugun saharda uchyapmiz. Yangi kelganlarga muborak bo'lsin. Ibodatlar qilib, ko'p xalqimiz, yurtimiz haqida ham yaxshi duolarni qilinglar. Sizlarga muhtojmiz. Hammamiz bir-birimizga duolarda muhtojmiz. Hozir endi savol-javob qismiga o'tamiz. Savollarga qarab mukofotlarimiz bor ekan. Yaxshi savol berganlarga Qur'on kitoblardan berar ekanmiz. Kimda nima savol bor? Ya'ni Buxoriyni olaylikmi, Abu Hanifani demoqchimisiz? Savol noto'g'ri. Abu Hanifa rahimahulloh muhaddis hadis to'plash bilan umrlarini o'tkazmaganlar. U kishi muhaddis o'zi. Imom Buxoriydagi rivoyatni ham yaxshi biladilar. Va Imom Buxoriydan boshqa raviylardan kelgan sahih rivoyatlarni ham yaxshi biladilar. Mazhab mujtahidlarining biror kalimasi hadis yoki Qur'onga suyanmagan bo'lishi mumkin emas. Kim mana shu gap Abu Hanifaning shaxsiy gapi islomga kirib qolgan desa yolg'onchi bo'ladi. Bu gapini da'vosini isbotlay olmaydi qiyomatgacha muhlat. Mana men hayqiryapman. Chunki Abu Hanifa o'zlari kamida bir 10 ta joyda aytganlar. Meni gapim Qur'on va sunnatga muvofiq kelmasa devorga uringlar deganlar. Nima degani u? Shuni ham noto'g'ri tushunar ekan ba'zilar. Nima deb tushunar ekan? Abu Hanifani gapini devorga urish kerak deb tushunar ekan. Jumlani qayerdan tushunishi bilmaydi. Bunaqa tushunish uchun munosib bo'lish kerak. Abu Hanifaga qarshi bo'lish kerak odam. Xolis samimiy odam bu jumladan nima tushunadi? Men Qur'on sunnatdan chiqmayman degani. Men Qur'on sunnatdan bo'lmasa gapirmayman. Agar Qur'on sunnatdan bo'lsa otvor deyapti. Chunki Qur'on sunnatdan gapiryapman deyapti. Da'vo qilyapti, isbotla deyapti. Abu Hanifa haqlarida zamonaning odamlari bir ustun ko'rsatib aytgan. Mana shu ustunni. Abu Hanifa oltindan desa isbotlab beradi degan. O'zi ustun oltin biz bilmaganmiz degan. Isboti bo'lmasa gapirmaydi. Hadislarning umumiy ma'nosi namoz vaqti to'g'risida Jabroil alayhi salatu vasallam har bir namozning ikkita vaqtini ko'rsatganlar har doim. Kirish vaqti chiqish vaqtini o'rgatganlar. Kirish vaqti to'g'risida ulamolar ikkita fikrni yuzaga chiqqanini aytadi. Asr haqida. Peshin namozi tugashi bilan asr kiradimi yo'qmi? Mana shu savol. Buni hadislardan kelib Hanafi mazhabida Abu Yusuf shogirdlari, Imom Muhammad shogirdlari ikkita imomayn birinchi qavlni olishgan. Asl soyadan tashqari soyasi o'ziga bir barobar bo'lganda asr kiradi.
Asıl soyadını eşitken misiniz? Ne demek? Asıl soyadını bilesin mi? Asıl soya. Gördünüz mü? Fikhde istilahlar var. Ularını örgənməsdən turub, ikide katta ulamalarının ortasına düşməslik gerek. İkide ad tepişse, ortada eçkiye kıyım balad. Yani bu istilah sizge, öz yüzge, nafs yüzge anlayın da. Asıl soya degen narsa var. Yazda uzurra, kışta keltara balad. Uşa soyanı çıkarıp taşıganingizden keyin bitti soya hesaplanır. Bunun muhtasarda cadveli var. Asıl soya kandav, yazda kanaka balad, kışta kanaka balad, baharda, küzde kanaka balad. Tikka turgan paytingizda, quyosh tikka kelgan paytida asl soya chiqar. O'shani ayirib tashlaysiz. Keyin o'shandan tashqari bir barobar bo'lganda namoz vaqti kiradi asrini. Buni Abu Yusuf ham aytgan, Imom Muhammad ham aytgan, siz aytgan hadislarni dalil qilgan. Abu Hanifa aytganlarki, yo'q deganlar, bu hadislar to'g'ri sahih hadis, lekin mana bu hadisga ko'ra, mana bu oyatga ko'ra, oyati karimada asrning vaqti haqida alohida oyat ham bor. Bu oyatga ko'ra, mana bu asosga ko'ra, mana bu sahobaning qavliga, mana bu payg'ambar alayhissalomning amaliga ko'ra ikki barobar, asl soyadan tashqari ikki barobar bo'lganda kiradi deganlar. Dalillari bor. Soymari degan kishi borlar Abu Hanifaning manoqiblari haqida kitob yozgan. Manoqib bu Abi Hanifata degan. Ya'ni Abu Hanifaning hayot tarzi, manqibalari, u kishi haqidagi rivoyatlar, kim u kishi? Abu Hanifa Kufada yashaganlar. Eng katta janjal, to'polon, bahs Basrada bo'lardi. Oyda bir marta yoki ikki marta Basraga borardilar. Bahs qilgan odamlar bilan. Xavorijlar bor, Mu'tazilalar bor. Abu Hanifaning eng qattiq ta'sirlangan ulamolardan bittasi Hasan al-Basriy. Hasan al-Basriy tobiiylardan. Sahobiyi ayolni emgan, o'zi tobiiylarning ulug'laridan hisoblanadi. Va Hasan al-Basriy o'zining davrida Ahli sunnadan muxolif bo'lgan jamoatlarni ko'zini ochirmagan. O'shandan ta'lim olarak Abu Hanifa ham vazifa qilgan ekanlar. Har oyda bir marta yoki ikki marta Basraga borardilar. Manaman deganlar bilan o'tirib bahs qilardilar. Bir kuni shogirdlar yig'ilishdi. Ustoz qaytib kelsa, bir masalani kelinglar bahs qilaylik, yechimini chiqarib ustozga ko'rsatamiz, savol beramiz deb. Samiyani shu shaklda keltirgan. Maslahat qilishadi, bir masalani olishadi, hadislarni topishadi, xulosasini aytishadi, xulosa aniq, ushlab turishadi. Abu Hanifa Basradan kelyaptilar. Kelganlarida sizga bitta savolimiz bor, shogirdlarni. Xo'p, beringlar. Mana bu masala nima bo'ladi desa, bu masala masalan ha bo'ladi. Desa, shogirdlar yo'q, bu masala yo'q bo'ladi deyshadi. Dalil desa, falon-falon hadis, falon-falon oyat. Desa Abu Hanifa aytadilarki, yo'q, sizlar aytgan hadisdan oldin mana bu hadis bor. U hadisga ko'ra mana bu buni quvvatlaydi. Mana bu amal uni quvvatlaydi. Bu masala mana aytgan bo'ladi, ha bo'ladi dedilar. Ular hayron bo'lishadi. To'g'ri aytyapsiz ustoz deyishadi. Ozgina turganda Abu Hanifa aytadilarki, aslida sizlar aytgan masala to'g'ri dedilar. Bu masala yo'q bo'ladi dedilar. Nimaga desa, chunki dedilar, sizlar aytgan hadisdan ko'ra boshqa hadis bor. U hadisga ko'ra bu masala yo'q bo'ladi dedilar. Aytdik-ku deyishadi shogirdlarimiz ham yo'q bo'ladi dedik. To'xtatib aytadilarki, aslida sizlarniki ham noto'g'ri, meniki ham noto'g'ri dedilar. Uchinchi masala bo'ladi dedilar. Nimaga dedi? Chunki mana bu hadis bor, mana bu oyat bor, mana bu deb boshqa hech kim bilmagan hadislarni keltiradilar. Keyin ular hayron bo'lishadi. Keyin oxiri aytadilarki, aslida bu uchchalasi ham noto'g'ri dedilar. Meni aytgan gapim, birinchi gapim to'g'ri dedilar. Chunki deydilar, yana bitta hadisni olib keladilar. U hadis birinchi ishlatilgan hadislar emas, umuman boshqa hadislar. Deganda tan berishgan. Ya'ni bu manoqibda Abu Hanifaning hadis bobida dengiz ekanligini bildiradi. Shaxsiy gapi mumkin emas, bo'lishi mumkin emas. Endi savol. Sizga o'xshagan do'stlar, birodarlar savol beradi. Safarga chiqqanimizda hozir asrni biz soyamizni aslidan tashqari bir barobar bo'lganini o'qiyapmiz, bo'tdi. Chunki jumhur buni olgan. Abu Hanifa uni ikki barobar deb olgan, bizni diyorlarda shuni olamiz. To'g'rimi? Bu yoqda shuni o'qsak bo'ladimi desa, ulamolar bo'ladi deydi. Nimaga? Ikkalasi ham bor. Ikkalasiga ham hadis bor, ikkalasining ham ijtihodi bor. Qaysi biri afzalligi to'g'risida bahs bor.
Şunlarla gel. O'sha ixtilof. Asr namoz. Ya'ni dalillar ijtihodli. Ijtihodli mazhablar o'rtasida, mazhablar o'rtasida. Men Hanafi mazhab bo'lsam, meni e'tiqodim qanaqa bo'ladi? Meni mazhabimni dalili kuchli. Ularniki ham kuchli, lekin kuchsizlik ehtimoli bor. Meniki kuchli. Ya'ni ularniki kuchsiz. Kuchli bo'lish ehtimoli bor. Meni Hanafi mazhabimni dalili kuchli, kuchsiz ehtimoli bor. Chunki ijtihodli masala bu. Uni ajratib olish uchun lug'atni bilish kerak. Men hozir sizga dalillarning kuchi, quvvati haqida bahs boshlasam, fransuzcha gapirganga o'xshayman. Tushunmaydi qarshimda turgan odam. Je m'appelle Abora. Comment t'appelles-tu? Tushunmaysiz. Uni bilish uchun lug'atni bilish kerak. Kuchli bo'lib, kuchli qaysi biri kuchli? Degan savolni bergan odam kuchlilik nimadan iboratligini bilish kerak. Masalan, bitta qiziq narsa aytaman. Biz Qur'ondan, hadisdan olamiz deydi ba'zilar. Paypoqqa maqsad ortadi. Bizda hozir paypoq bitta kiymayapti-da, paypoqqa maqsad ortishadi. To'g'rimi? Nima gelsa dalil kuchli deb qo'yadi. Qattan bilasan desa, o'zini domlasa aytgan bo'ladi. O'zini domlasa aytgan uchun kuchli deb o'ylaydi. Yo, kuchli bo'lish uchun Qur'ondagi buyruqqa ergashish kerak. Birinchi etapda Qur'on turadi. Chunki Rasululloh Muoz ibn Jabalga aytdilar: "Topolmay qolsang, masalani qattan qidirasan? Qur'ondan", dedi. Birinchi Qur'ondan qidiradimi? Ikkinchi hadisdan qidiradimi? Keyinchi desa ijtihod qilaman degan. Qur'onda tahorat oyatida Alloh taolo nima degan? "Fagsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marofiq" وَمْسَحُوا بِرُوسِكُمْ وَأَرْجُلَّكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ Ayağını yuvinler degen. Küçülük kaysiyken? Yuvuş eken. Maksı bu seyen, yuvuş küçülük. Demek ki Kur'an'lı ayetine ergeç yaptı da, paypaka maksı tartıp yürgen adamlarının akseriyeti, delil var mı? Sıla Abu Hanife'ye ergeçesiler, biz Kur'an'a ergeçemiz deydi. Kur'an'a ergeçsen yuv ayetini. Kur'an yuv deyipti. Qur'onning buyrug'i farz hisoblanadi. Fagsilu buyruq. Al-amru tufidul wujub. Endi oyog'ni yumasdan mahsiga mashq tortish uchun Qur'onning oyati singari kuchli hadis kerak. Hadisning quvvati mutawotir bo'lish kerak. Abu Hanifa aytadilar-ki, shuning uchun men mahsiga ham ruxsat bermaganman boshida. Mahsiga mashq tortishlikka. Nimaga desa, chunki Qur'onda yu deyapti Alloh taolo. Qur'ondagi yuvni o'rniga bandani gapini ishlatib bo'lmaydi. Men kuchlilik haqida sizlarga biroz dars ma'nosida aytayapman, yaxshi o'zlashtirib oling. Qur'ondagi buyruqni ustiga Qur'onning oyatini singari kuchli hadis kerak, yoki boshqa oyat kerak. Boshqa oyat yo'q, hadis bor. Qanaqa hadis bor? Abu Hanifa aytadilar-ki, 80 ta sahobadan rivoyat kelgandan keyin, ha, mahsiga mahs tortsa bo'lar ekan deb ruxsat berdim deganlar. Ruxsat afzal baribir Qur'ondagi buyruqqa amal qilish afzal bu. Mahsiga mahs tortishlik teri bo'lgan, teridan bo'lgan mahsini bilamiz hammamiz. Terilik narsaga mahs deyiladi. Endi paypoqqa mahs tortish haqida 3 dona hadis bor. Uni ham ikkitasini muttafaqun alay zaif deydi ulamolar. Quvvati yo'q. Oyatdagi yu degan buyruqni o'rniga ishlatib bo'ladigan kuchi yo'q uni. Mana kuch quvvat haqida aytyapsiz-ku. Yo'q uni. Bitta Imom Termiziyda hadis bor, uni ham Imom Termiziy o'zi sahih degan, qolganlar zaif degan. Huzayl ibn Shurahbin degan roviy bor, o'sha hadisni roviylarning ichida. Abu Qays degan roviy bor, bu ikki roviyni o'zigina hadisda javrob degan kalimani ishlatgan. Lekin shu hadisni boshqa muhaddislar, Basraning muhaddislari, Madinaning, Kufaning, Makkaning muhaddislari mahsi degan. Javrob haqida, javrobga mahs tortayotgan odam Qur'on oyatiga qarshi ketyapti. Paypoqqa mahs tortayotgan odam, hozirgi paypoqqa. U javrobning sifatlarini nima uchun shart qo'yishgan bilasizmi? Nima uchun javrob desa, pishiq bo'lsin, oyoq tomoni teridan bo'lsin, tagiga narsa qoplangan bo'lsin, oyog'ini o'zida tursin, suv o'tmasin, shaffof bo'lmasin. Nimaga bunaqa shart qo'yishyapti? Mahsiga o'xshatib olish uchun.
Maqsiga o'xshatib olsa nima bo'ladi? Mutawatir hadisga amal qilgan bo'ladi. Mana mana lug'atlarni bilish kerak. Kuchli kuchsiz degan gap usulsiz bo'lmaydi. Tushunadiga biz mazhabda shunaqa gap bor. Bitta masalada Abu Hanifa bilan ikkita shogird ikki tomonga ayrilib qolsa ijtihodda. Qaysini olinadi desa ixtiyoriy Abu Hanifani olish afzal deydi. Chunki Abu Hanifa imom, birinchi imom. Bularni ham olsa bo'laveradi chunki bular ham hazil odamlar emas. Tushunadingmi?